lut alayhissalom qavmlarini allohni yolg'iz o'ziga ibodat qilishga rasuliga itoat qilishga chaqirdilar mana olloh aytadi kazzabat qavmi lutinil mursalin lut qavmi mursalin ya'ni rasullarni yolg'onga chiqardi bu narsaga biz tanbeh berdik yana eslatamiz lut qavmi aslida lut alayhissalomnigina yolg'onga chiqargan nega oyat ular rasullarni deyapti sababi bitta rasulni yolg'onga chiqargan odam hammasini yolg'onga chiqardi endi haligi gaplar ketmaydi yo bu ham ishonadi boshqa payg'ambarga insof qilinglar degan narsa bu hech noinsoflik emas chunki bitta payg'ambarni inkor qilish hammasini inkor qilish bo'ladi mana eslang ularga birodarlari lut aytgan edi ollohdan qo'rqmaysizlarmi deb bu yerdagi birodarlikdan murod o'sha shahardagi birodarlik shunchaki qo'ni qo'shnilik bir millat bir qavmni ichidagi do'st birodarlik amalda dinda emas albatta azubillah lut alayhissalom undan poklar ularni fe'lida ularni birodari bo'lishdan ya'ni ho'p endi shu yerda bir narsaga yana e'tibor qilaylik biz aytdik lut alayhissalom asli qayerlik edi gidi. iroqlik edilar bu yerga yaqinda keldilar shom yurtiga demak aslida lut alayhissalom ularni qavmidan de emasku demak aslida lut alayhissalom ularni nasabidan emas lut alayhissalom u yerda kelganda aslida mana bu bildiradiki bir odam bir joyga tushib yashadimi o'sha joyni bir juzu hisoblanadi asli nasli qayerdan bo'lishligidan qat'i nazar sen kelgindasan degan gap bu millatchilik siqishtirmaslik bu narsa umuman shariatda joiz emas shuning uchun ham ulamolarni siyratiga qarasak masalan ulamolarni bir qancha nisbatlarga nisbat beriladi masalan fulan fulan deydida de, misriy summa iroqiy summa shamiy deydi misrlik keyin iroqlik keyin shomlik deydi nima degani bu odam bitta joyga nisbat berilmaydimi tug'ilgan joyiga yo'q odam qayerda istiqomat qilib o'sha yerda umrigazaronlik qilsa o'sha yerda o'ziga vatan tutsa o'sha yerda bir fuqarosiga aylanadi odam u o'lib ketguncha baribir sen o'zi asli desan uni bolalari ham baribir u seni otang kelgindi sen ham bu kelgin desan deb ajratib unaqa qilish yo'q shariatda odam bir joyda istiqomat qildimi o'sha yerda bir juziga aylanib ketadi shu uchun ham mana madinatur rasul deyiladi qarang rasululloh madinalarida aslida rasulullohni madinalari emasku rasululloh u yerga kelgandirlar ki aslida to'g'rimi lekin madinatu rasul deyiladimi chunki rasululloh o'sha yerda vatan tutdilar o'sha yerda vafot etdilar boshqalar ham xuddi shunday qayerda yashab vatan tutib o'sha yerda qolib ketgan bo'lsa o'sha uni vatani hisoblanadi hech shariatda agar islomiy bir davlat bo'lsa mana da bunaqangi qilib ajratib sen şey, o'zi kelgin desang sizlarni o'zi chiqarish kerak degan narsa yo'q chunki bu qiziq narsada masalan millatchilik bugungi kunda masalan qarasangiz mana e, turklar bechora suriyaliklarni quvib chiqarmoqchi bo'lyapti u yoqqa bu yoqqa bo'ldi ketinglar deb yoki nafaqat turklar boshqa davlatlarga qarasangiz ham xuddi shunday endi bir savol insonni shunda bir xayoliga kelmaydida ularni xo'p bular kelgindi ya'ni yetti yil sakkiz yil avval kelib qoldi bu yerga xop sizlarchi sizlar o'zi shu yerda yaratilganmisizlar asli olloh sizlarni shu osmondan shu yerga tushirganmi asli sizlar ham kelgin emasmisizlar u yerda aslia masalan shu yurtlar kimniki mana turkiya mana istanbul aslida kimni yurti rumliklarni yurti bo'lgan u u davolaring bo'yicha sizlar kelgin desizlar ketinglar degan davo bo'yicha sizlar ham ketinglar sharqiy turkistonga ketishlaringiz kerak hozir qanaqa ahmoqlik bu ko'ryapsizmi agar uni tagini kavlansa aslida yer ollohni mulki hech kimniki emas bu yer hamma odam kelgindi bu yerga bu yerda asli sen kelgindisan desa aslid sen kelgindisan hech kimni mulki emas bu endi uni qanaqa bir tarix bilan biz qaytlashligimiz bizga huquqimiz bo'ladi nima yuz yil bilan o'lchaymizmi masalan yuz yildan buyog'i kelgindi hisoblanadi undan avvalgi ki, kelgindi hisoblanmaydi deymizmi unga bizga qanaqa bir dalil isbot bor qanaqa qonun bor unga ya'ni shu uchun mana bu narsalar hozir oyatdan dalol chiqyapti alloh iqror bo'lyaptiki qavmi lut deyapti qarang aslida lut alayhissalom bu tug'ilib o'sgan emas hijrat qilib kelgan lekin o'sha yerda yashab istiqomat qilib qoldilarmi u kishini yurti u kishini qavmi u qavmi lut deyapti mana yo ularni au lut deyapti birodarlari nasabdagi yoki vatandagi do'sti birodarlari lut deyapti o'shalarga nisbat beryapti va lut qavmi deyiladi mana qarang tarix mobaynida ham asli lut qavmi iroq edi lut qavmi shonmas edi aslida to'g'rimi lekin lut alayhissalom o'sha yerda yashab istiqomat qildilarmi shuning uchun ularga nisbat beriladi mana muhimi bu millatchilikni qisqasi biz tushuntirishimiz kerak odamlarga aslida hech kimni yeri emas bu yer ollohni yeri hammamiz kelgandimiz bu yergaala tattaqun eslanglar ularni birodarlar lut aytgandi deyaptin ollohdan qo'rqmaysizlarmi degan deganu rasulun amin men sizlarga ishonchli bir rasulman fataqulloh ollohdan qo'rqinglar menga itoat qilinglar men sizlardan bir haq so'rayotganim yo'q mening ajrim alloh robbil alamin zimmasida dedilar ho'p keyin lut alayhissalom qavmlarini bu faxshni tark qilishga chaqirdilar ollohni tanitgandan keyin endi tiyiliklar bu fahshdan deb fahshni tark qilishlikka chaqirdilar ho'p demak mana ollohni yolg'iz ibodati tavhidga chaqirish bilan birga fahshdan tiyilishga ham chaqirdilar demak ikkalasi birga ketaveradi bular ya'ni masalan hozir bir kasallik bor yani, bu ham kasallik deb nomlaymiz endi mana yani, madhaliy sifat odamlarga teggan kasallik ular odamlarni ichida shikni gapirish kerak tavhidni gapirish kerak deydi biz ham shunday deymiz ko'p takrorlaymiz bu gapni lekin bu hech qachon bildirmaydi odamlar ichida fosh bo'lib yurgan munkarni ham endi gapirish kerakligini shuni orasida ya'ni o'shani man qilmaydi mana shu madhalilarga bir teggan kasal borki tavhid tavhid deydi aylantirib shu usuli navoqiz islom kitobi tavhidni o'qitaveradi tavhid tavhid muhim deydi hop muhim tavhid lekin shu bilan birga boshqa mana odamlarni ichidagi muammolarni ham gapirish kerakku ular gapirmaydi uni payg'ambarlar davat unaqa emas demoqchiman tavhidni gapiriladi to'g'ri birinchi o'rinda lekin nima yomon joyi bor o'shanga qo'shib zohir bir munkarni ham gapirsa hozi ut alayhissalom shunday qilyaptilar birinchi tavhidni gapiryaptilarda keyin ana shu halokat sababi bo'lmish katta bir munkarni gapirishga o'tyaptilar uki erkaklar bilan erkaklar yotishligi olloh taolo aytadi dedi lut a sizlar olamlarda erkaklarga teginasizlarmi shuncha butun dunyoda haligi juft qurib qolgandek deyaptilarda erkakka teginasizlarmi va robbilaring sizlarga yaratgan narsani ya'ni juft ayolni tark qilasizlarmi balki sizlar haddan oshuvchi qavmsizlar dedilar endi aslida munkar shu darajada bo'lganki erkak erkakka yaqinlik qilgandan keyin bu haligi shahvoniylikni eng yomon cho'qqisi deganida chunki masalan bugungi kunda mana shu joyga borib yetgan ana shu hislatga borib yetgan odamlarni qarasangiz aksarini qayerdan shunaqangi bir fahshga bo'ptalo bo'lib qoladi hamma undan boshqa fahshlarni qilib chiqqandan keyin masalan bitta yigit tuppa tuzak yuradi o'zi keyin bir qiz bilan gaplashadi qoniqmaydi keyin ko'rishadi unga ham qoniqmaydi ushlashadi unga ham qoniqmaydi yotadi yotgandan keyin uni ham qizig'i qolmaydi keyin buzuqqa borish unga oddiy hol bo'lib qoladi avval bittagina bir o'ynash bilangina yotib yurgandi endi bir ko'rgandan keyin unga buzuqqa borish oddiy hol bo'lib qoladi zinoni ham turli tumanini qilib chiqqandan keyin ayol zotini qizig'i qolmaydi ana shu paytda buni ushlab qolsa allohni rahmatidan keyin oila ushlab qoladi oila ya'ni bunday xotin bola chaqa o'sha bilan ovora bo'lib ushlab qoladi agar xotin bola chaqa yo'q bo'lsa tabiiy ravishda keyin bu haligi buzuqni ham qizig'i qolmaydi nima bilandir ruh rohat olishi keraku aslida ruh bunday pokiza xotin bilan rohat olish kerak u o'shani izlayveradi u lekin bilmaydiki u oilada u bunday halol pokiza oilada izlaydi izlaydi hamma buzuqqa borib keladi oxiri o'sha rohat topmagan erkak bilan ham qo'shilib ko'radi mana boyvachchalar shunaqa bo'ladi ko'pincha qarasangiz erkak bilan ham qo'shilib ko'radi keyin ana shu munkarni eng cho'qqisi degani hozir aytmoqchimanki lut qavmi ham ana shu fe'lni qilganligi bu bildiradiki qolgan munkarlarni hammasini qilib chiqqan ular bu boshqa munkarlar ya'ni holo bo'lib qolgan ana shu uchun ham bular hozir lut alayhissalom malomat qilyaptilar sizlar qav adun juda judayam haddan oshib ketgan sizlar deyaptilar xususan masalan ularni fel haqida rivoyatlar kelgan oyatda keladi hali bu kishi keltiradi yo'q yolloh alam deganlar lut alayhissalom qavmiga qarab sizlar erkakka teginasizlar yo'l to'sarlik qilasizlar ko'chada o'tirib olib bezorlik va munkarni majlislaringda qilaverasizlar deganlar nima degani mana shu bu qur'on odob bilan shunday mujma qilib keltirib qo'ygan uni endi haligi tafsirda aytdikku biz mujmalni ya'ni mubhamlikni noaniqlik jumboqlikni tagida juda judayam ko'p gap bor degani majlisda o'tirib olib uka qilaversa degan yani. masalan shuni tafsirlarda keltirilganki yani keltirganlar qavm shunday o'tirgan joyida bir majlisda o'sha yil chiqarib yuborverish baland baland ovoz bilan hech uyotlik narsa bo'lmay qolgan yani. oddiy narsa bo'lib qolgan kekirgandek gap oddiy bo'lib qolgan o'tirib majlislarda erkak ayol o'sha varillatib qo'yib qo'yiban yil chiqarib oan oddiy holat bo'lib qolgan ana shu bir ma'nosi deyilgan munkarni majlisni ichida uyalmay qilaverasizlar degan aslida bu munkar ishku bu xunuk narsaku ir uyatli narsa oddiy bo'lib qolgan bu kekirgandek gap hozir masalan eshitamiz xitoyda shunaqa deyishadi oddiy kekirgandek gap o'tirgan joyida qilib o'tiraveradi odamlar oldida boshqa joyda ham deyishadida ya'ni demak mana bu narsa bir misoli uni shuning uchun ham bugungi kunda mana ba'zi oilalarda shu narsa kuzatilinadi bu yarashmaydi bu juda judayam yomon narsa o'sha lut qovmini fe'li bu uyni ichida go'yoki shu narsani qilaverish mana xotinni oldida bola chaqani oldida oddiydek bir hech narsa aytmasdek tuyuladi ba'zi oilalar shunaqa bo'lib qolganda bu yomon narsa buni qaytarish kerak masalan erkaklar xotinni oldida o'sha qo'yoishdan uyalmaydigan bo'lib qoladi bolalarini oldida yomon narsa bu lut alayhissalom mana shuni ogohlantirganlar bir ogohlantirishlardan biri uyalmay munkarni jamoatni ichida qilaverasizlar degani bir ma'nosi shu yomon bu uyalish kerak bu narsadan bu bolalarni oldida yoki xotinini oldida odam endi inson o'zi ixtiyor qilmagan holda bo'lib qolsa mayli u boshqa narsa lekin ataydan u hech narsa emasdak qilib kekirgandek oddiygina qilib qilaverish aslida kekirish ham o'zi bir yomon narsa ya'ni vaqirlab kekirib haligi og'zini hidini odam birovga qaratib chiqarib o'tirishligi bu bo'lsa undanda yomon narsa mana shunaqangi munkarlar undan boshqa yana majlisda o'tirib olib munkarni qilaverasizlar deganda o'ti masalan avratni ochib bir biriga tomosha qildirib o'tirishgan degan gaplar ham bor qara meniki qanaqa seniki qanaqa deb bir biriga erkaklar bu buyo ayollar ham shunaqa bo'lgan deyishgan chunki erkak erkak bilan qoniqib qolgandan keyin tabiiy ravishda ayollar bilan qoniqadi chunki ayollar kim bilan qoniqsin buni tasdig'ini oyatdan topasiz lut alayhissalom haligi farishtalar u kishini oldiga yigit suratida kelganda qavmiga qarab aytadi ey qavmim qo'yinglar teginmanglar mehmonlarimga mana qizlar borku qizlar qizlarim deydilar o'shanda undan maqsad mana shahardagi qizlar ya'ni ayollar o'shalarga teginsanglar bo'lmaydimi xotin qilib uylanib desalar qavmni javobini qarang ey lut sen bilasan bizni ayollarga ishimiz yo'q deydi va sen bilasan biz nimani de istashimizni deyishadi demak bu bildiryaptiki umuman ayol zotiga shahvat ke qolmay ketgan endi buni ma'nosidan chiqadiki ayollar qanday qondiradi shahvatini tabiiy ravishda işte, ayollar ayollar bilan qondirgan faqat qur'on bu narsani andisha qilib gapirmagan juda judayam chunki undanda bu uyotli narsa bu end erkaklar erkaklarga yetmagandek ayollar ayollar bilan ham shahvatni qondirib yursin lekin shuni lozimidan shu chiqadi mana qur'onni shu oyatidan ana shunaqa bo'lgan o'tirib olib bir biriga avratini reklama qilib o'tirgan meniki mana buncha qanaqa qanaqa deb chunki yuqoridagi o'zi o'tirib olib majlisni ichida yil chiqaribuorveish ham Bu erkaklarni ichida shunaqa narsa bo'lganligi bu o'sha lut qavmini o'sha amalidan kelib chiqadi aslida ya'ni orqasiga qildiravergandan keyin u yilni ushlolmay qoladi ana shu narsaga shunday chiroyli odob uslubida qur'on ishora qilib o'tib ketgan deyilgan ya'ni munkarni majlislarning ichida o'tirib olib qilaverasizlar uyalmay deganda ana shunaqa bo'lib qolgan ushlamaydi ham ushlolmaydi ham a keyin oddiy narsa bo'lib qolgan og'zidan bir nafas chiqqandek chiqib ketaveradi orqasidan o'tirib olib mana shunaqangi avvatini bir biriga tomosha qildirib o'tirishi yoki kim bo'lsa shu boshqa bir erkak bilan yotganligidagi gaplarni gapirib o'tirishi oddiy narsa bo'lib qolgan hammasini mana shu ishlarni malovat qilganlar alayhiso Xo'p, keyin ular lut alayhisalomni yurtdan chiqarib yuborish bilan tahdid qilyapti mana ya'ni o'zi sen kelgin desan qayerdan kelib qolding bu yerga tozakor chiq bu yerdan bo'lmasa deb haydab yubormoqchi bo'lishyapti lut alayhisalomni. Xo'p. lut qavmi u kishini yolg'onchiga chiqarish ki bilan kifoyalanmadi yoki da'vatni rad qilish bilan kifoyalanmadi deyapti chiqarib yuborish bilan tahdid qildi agar bu da'vatingdan to'xtamasang chiqarib yuboramiz seni shahardan deyishyapti alloh taolo aytadi ular aytishganki ey lut agar to'xtamasang ya'ni bu da'vatingdan albatta sen chiqarib yuborilgan kishilardan bo'lasan ya'ni quvib yuboramiz seni degan demak da'vatchi odam bir joyga borganda u yerda o'zini kelginni his qilmasligi kerak qarang tushunarlimi aslida ailut alayhissalom u yerga lekin olloh u davat uchun o'sha yerga rasul qilib jo'natdimi odam o'zini u yerda kelginni hisoblab meni bir o'zi shuncha bular vatanida olib o'tiribdi endi indamay o'tiraveray tinchgina bir non noko'rlikdek tuyulmasin deb o'zini bunaqangi siqindi his qilmasligi kerakda bu hech kimni yeri emas bu ollohni yeri aytdikku bu narsadan inson uyalmasligi ham tortinmasligi ham kerak yoki hijolat qilmasligi ham kerak da'vat qilish uchun lutalayhissalom shuning uchun aytyaptilarki men sizlarni bu amallaringni yomon ko'raman deyaptilar qolin degani mubghidin degani ya'ni nafratlanaman sizlar bu amallaringdan ya'ni gapiraveraman shu amallaringni to'xtatmasanglar deganlar endi qarang shu joyda. lut alayhissalom hozir bu yerda shunaqangi bachabozlarni ichiga kelib o'zi. biz aytayapmiz, bu bir kun ikki kunda bo'lgan ish emas bu ya'ni lut qavmini bunaqangi xunrizligi. nima bo'lganda bu ham bu bildiradiki lut alayhissalom bu yerlarga kelgan paytlarida bu joylar islom diyori bo'lmagan to'g'rimi lut alayhissalom qayerdan keldilar hijrat qilib keldilar iroqdan bu joylarchi bachabozlar ekan bular qarang islomiy diyor emas edi mayli lut alayhissalom kelgan vaqtda bachaboz bo'lgan bo'lsin unday bo'lmagan bo'lsin keyinchalik paydo bo'lgan bo'lsin nima bo'lganda ham bildiradiki bu bir kun ikki kunda shakllanib qoladigan narsa emas bachabozlik bu uzoq yillardan iflosliklardan kelib chiqqan narsa aytdikku maqsad lut alayhissalom doilislomga hijnat qilmagan tabir joyi bo'lsa xuddiki bugungi kunda mana qarang yani mana iroqda yoki boshqa shunaqangi suriyada yoki mana o'zimizni davlatlarda ba'zi joylarda kerak bo'lsa diningizga o'sha joylar musulmonlar davlatlari bo'lsa ham diningizga amal qilolmaysiz to'g'rimi garchi bachabozlar yo'q bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham lekin lekindininizga o'zi istagandek amal qilolmaysiz endi mana yevropaga ketadi bitta odam garchi bachavozlar bo'lsa bu ham buyog' ayollar ayollar bilan erkaklar erkaklar bilan shunaqangi iflosliklarni qilib yurgan bo'lsa ham dini gallo qila oladi ana shu joyda endi haligi saray mullasini bir iflosligi boshlanadi işte, ko'p eshitasiz shuni senga balo bormi deydi shunday musulmon yurtni tashlab qara bizda mana bunaqangi bachavozlar yo'qku qanaqangi bachavozlarni yomon ko'radi odamlar senga balo bormi kofirlarni yurtiga bachabozlarni oldiga hijrat qilib ketishga deydi endi yani, seni bu tabiring bo'yicha lut alayhissalomga o'sha balo bormidi izroilda agar ularni gapi bo'yichada biz unday demaymiz lut alayhissalomga ularni gapi bo'yicha aytyapman ya'ni bachabozlarni oldiga borib shunday iroqdan ko'ryapsizmi sabab u yerda bachabozlar bo'lsa ham qarang lut alayhissalomni o'z qoliga qo'yib qo'yibdi ular shu joyda qarang lut alayhissalomni ular sen tiyil deyapti ya'ni sen o'zing ham bacshavoz bo'ld degani yo'q lut alayhissalomga go'yoki bo'lsa demokratiya de bo'lgan ularniki hammamiz bilganimizni qilamiz biz nima ishing bor <laughs> bizga tozakor bo'lib qolibsan teginma bizga ishing bo'lmasin to'xtat davatingni deyishyapti lekin o'ldirib yuborgani yo'q lut alayhissalomni masalan haligi ibrohim alayhissalomi o'tga otishgandek iroqliklar o'tga otishgani yo'q demak lut alayhissalom nafaqat o'zlari balki da'vat qilolyaptilar u yerda garchi bachabozlar yurti bo'lsa ham ana shu uchun o'sha yerga hijrat qilib ketganlar keyin bu qavmni isloh qilish uchun yoki da'vat qilish uchun da'vatkor qilmasa halokat kelishligi uchun men bu bilan yana endi aytyapman bu bachabozlari yurtda yashayverishi kerak demayapman men chunki bu balo kelsa sizga vahiy kelmaydi lut alayhissalomga vahiy kelganga o'xshab siz chiqib turing hozir bularni haolok qilamiz deb lekin maqsad sababbu yerda ahmoqligini fosh qilib beryapman ya'ni inson diniga amal qil olsa va garchi atrofida bachaboz bo'lsa ham unga teginishmasa bu diniga amal qilolmay garchi bachaboz yo'q bo'lgan yurtdan yaxshi bo'ladi shuni men aytmoqchiman bu yerda garchi bachavoz yo'q bo'lsa ham bir yurtda lekin inson diniga amal qil yerda unaqa yurtdan diniga amal qila oladigan garchi u yerda bachavoz bo'lsa ham o'shanaqangi yurt yaxshi bo'ladi unga ana shuning uchun lut alayhissalom uroqdan shomga islat qilib ketyaptilar mana endi baribir bahona topaveradi u kishini lut alayhissalom olloh jo'natgan seni kim jo'natyapti deydi endi bu ahmoqlik op olloh nega jo'natgan unda e, maqsad shunga qarash kerakda olloh nega jo'natgan muhimi jo'natgan olloh jo'natgan bo'lsa ha albatta lekin jo'natgan o'sha yerda demak dinga amal qililganligi uchundeyalar qisqasi men sizlarni bu amallaringni yomon ko'ruvchilardanman deyaptilar ya'ni bariyman sizlardan deganlar shunday qilib keyin ular lut alayhissalomni ahli bilan chiqarib yubormoqchi bo'lishgan nega chiqarib yuborasizlar desa chunki ular toza ko'rgan hozir ham xuddi shunday bunday bir tabiiy narsa aslida bunday tahorat qilib mana namoz o'qib qolsa bir banda hozir bizni yurtlarda ham ko'p shuni eshitasiz ha tozakor bo'lib qolibdi tagini yuvib deydi tahorat ibodat qilib deydi tagini yuvib tozakor bo'lib qolibdi deydi aslida bu qilinishi kerak u kuchuklarga qarasangiz ham qo'pol bo'lsa ham endi ular bunday qo'li bilan yuvolmagani uchun yoki pishaklar mana o'sha yalab yalab artib tozalab yotadi o'zini o'zi bu tabiiy narsaku odam biz bizda qo'l bor alhamdulillah yuvadida uni shu balomat qilmaydigan narsami tahorat qilib yuvish ham o'shani ko'p eshitasizda işte bu narsani hozir bizda haligi ba'zi nosoy chekkan chollarda shunaqa gap bor a tozakor bo'lib qolibdi tahorat qilib deydi rostdan o'zi iflosda qachon oxirgi marta tagini yuvgani bilmaydi o'zi yoki masalan bir inson xotini bilan yotgandan keyin ixtilom bo'lgandan keyin g'usul qilishi tabiiy narsa bu odam o'zi bir siqilib ham ketadi qilmasa shu g'usulni g'uzul qilib chiqsa bunday bir yorishib insonga toqati bir yana yeah, yeah, irodasi qaytib kuchi kirib qoladi insonga endi shu narsani ham hattoki bir og'ir sanab yoki shuni ham bir qiyin sanab ey bu namoz o'qishni boshlasang shunisi borda deydiganlar bor ya'ni har safar xotin bilan yotgandan keyin yuvinish kerak deydi axir ah, bu tabiiy narsaku yu bu yuvinish ya'ni odam o'zi xohlaydiku uni din buyurmasa ham yani ya'ni shira bosib yuraveradimi odam yuvinish tabiiy narsaku yu bu lekin barikand, Rostan, Inso, u, nanke, edta, odam shu fitrat buzilib ketsa ana shunaqa bo'lar ekan hozir lu qami ham shunaqa deyapti mana ular tozakor bo'lib qolibdi deyapti rostdan ifloslikda u inson najosat o'rniga u a'zosini solgandan keyin najosat bo'lib chiqadi ifloslanadida odam tozakorlik haqiqatda bu tabiiy narsa ya'ni lut qavmi u kishini u kishi bilan birga iymon keltirganlarni chiqarib yuboramiz deganining sababi ular tozakor bo'lib qolibdi deyishyapti ya'ni erkaklarga teginishmasmiz o'zlaricha tozako bo'lib qolibdi bular deyapti lut vauu kishiga ergashganlar ularni nazarida go'yoki jinoyat qiling tozalanish ham hozir ham xuddi shuda aytyapmizu bir odam tahorat qilib namoz o'qisa buni nimasi jinoyat lekin jinoyatchi hisoblanadimi birdan ko'z ostiga tushadi odamlar يقول كبر أيها الطهاز يقول رمال أصله لكن الله تعالى وَلُوْطًا إذ قال لِقَوْمِهِ أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لا تأتون الرجال شَهْوَةً من دون النساء بل أنتم قَوْمٌ مسرفون إيه sizlardan avval birorta olamlarda o'tmagan ishni qilasizlarmi fahshni sizlar ayollarni qo'yib erkaklarga teginasizlarmi sizlar isrofgar qavmsizlar ya'ni haddan oshgan u kishining javobi esa qavmining javobi esa shunday bo'ldiki lutni qishloqlaringdan chiqarib yuboringlar ular tozakor odam bo'lib qolibdide tozakor odam bo'lib qolibdi ular deyapti buni tushuntirdik sharhini o'qib o'tirish demak hojat yo'q hozir buni masalan boshqa bir masiyatlarda ham ko'rasiz aroqxo'rga borib turib ichma desangiz ha bu xudojo' bo'lib qolibdi deydi xuddi shunday o'g'rga borib odamlarni molini haromdan yeb yurgan odamga ham endi qilma birovni molini desangiz ha bu deydi halol pokiz bo'lib qolibdi deydi bu qadimdan demak shaytonni insoniyatga o'rgatib kelayotgan shunaqangi bir gapida masiyatini oqlash uchun odamlarni shunaqa qilib mazxaralaydi